EPS Topic. O'zbek tilida so'zlashuvchilar uchun mustaqil o'rganuvchilarga mo'ljallangan o'quv qo'llanma. Hangugo I. Koreys tili 2-kitob. Yangi so'zlar. Nalshi. Nalshi ob-havo. Keling, ob-havo bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Kion. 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 Harorat. Yongsan. Yongsan noldan yuqori harorat. Yongsan. Yongha. Yongha noldan past harorat. Yongha noldan past. Sipto. Sipto namlik, namgarchilik. Chego kion. Chego kion yuqori harorat. Chejo kion. Chejo kion past harorat. Kioni nopta. Kioni nopta harorat yuqori. Kioni natta. Kioni natta harorat past. Kioni ollakada. Kioni ollakada harorat ko'tarilmoq. Kioni neryokada. Kioni neryokada harorat tushmoq. Sipada. Sipada nam, xul. Konjohada. Konjohada quruq. Yangi so'zlar 2-qism. Toshiye tikson. Toshiye tikson shaharlarning o'ziga xos xususiyatlari. Keling, shaharning xususiyatlari bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Inguga manta. Inguga manta. Ingu aholi. Inguga manta aholi ko'p. Inguga chokta. Inguga chokta aholi kam. Pokchabada. Pokchabada chalkash, murakkab, qiyin, tirband. Pokchabada bu yerda tirband, band. Hanjokhada. Hanjokhada sokin. Sokin. Kyotongi pyollihada. Kyotongi pyollihada transport qulay. Bekat uyga yaqinligi uchun kyotongi pyollihada transport qulay. Kyotongi pulpyonada. Kyotongi pulpyonada bekat uyga uzoq bo'lganligi uchun transport noqulay. Kyotongi pulpyonada. Shikropda. Shikropda. Shikropda shovqin, ser shovqin. Choyonghada. Choyonghada. Choyonghada jim bo'lmoq, sekin, tinch. Kongiga makta. Kongiga makta havo toza. Yumyonghada. Yumyonghada mashhur. Chinchorada. Chinchorada iltifotli, mehribon, marhamat. Keling, gaplarni birgalikda o'qib ko'ramiz. Chul tegin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Ishga borib kelish vaqtida har doim transportlar tirband bo'ladi. Chul tegin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Chultigin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Chigim salgo innin chibin chiachol yok eso kakkawoso kyotongi pyolli heyo. Hozir yashayotgan uyum metroga yaqin bo'lgani sababli transport qulay. Chigim salgo innin chibin chiachol yok eso kakkawoso kyotongi pyolli heyo. Keyingi yangi so'zlar. Kejol imshik. Kejol imshik mavsumiy taomlar. Faslga qarab taomlar bo'linadi. Keling, mavsumiy taomlar bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Tigopta. Tigopta qaynoq.
Tigobda qaynoq. Yorim imshik. Yozgi taomlar. Yorim imshik. Samgetang. Samgetang. Samgetang tovuq va jenshindan tayyorlangan taom. Samgetang. Nengmyon. Nengmyon. Muz solingan lag'mon. Nengmyon. Kyoul imshik. Qishki taomlar. Kyoul imshik. Qishki taom. Patchuk. Patchuk. Qizil loviyali butqa. Qizil loviyali butqa. Patchuk. Kun koguma. Kun koguma. Kun pishirilgan koguma, shirin kartoshka. Demak, olovda pishirilgan shirin kartoshka. Kun koguma. Chada. Chagapda. Chada chagapda sovuq yaxtek. Konkuksu. Konkuksu loviyali kuksi. Loviyali kuksi konkuksu. Patpingsu. Patpingsu qizil loviyali muzdek shirinlik. Bular ham yozgi taom, ya'ni yorim imshikka kiradi. Kyoul imshik davomi chinpang. Chinpang parda pishgan loviyali non. Parda pishgan loviyali non. Chinpang. Hot dog. Hot dog shirin fasolli kulcha. Yana yangi so'zlar. Cheryo mit choripop. Cheryo mit choripop. Masalliq va undan taom tayyorlash usuli. Keling, oziq-ovqat mahsulotlari va ulardan tayyorlash usullari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kogi. Kogi go'sht. Sengson. Sengson baliq. Cheso. Cheso sabzavot. Sokogi. Sokogi mol go'shti. Tejikogi. Tejikogi cho'chqa go'shti. Takkogi. Takkogi tovuq go'shti. Yankogi. Yankogi qo'y go'shti. Pa. Pa kuk piyoz. Yangpa. Yangpa piyoz. Manil. Manil. Manil sarimsoq piyoz. Kamja. Kamja kartoshka. Tangin. Tangin sabzi. Kirida. Kirida qaynatmoq. Kirida qaynatmoq. Samta. Samta suvda qaynatmoq. Kupta. Kupta olovda pishirmoq. Pokta. Pokta qovurmoq. Tigida. Tigida yog'da qovurmoq. Keyingi yangi so'zlar. Sollal. Sollal oy kalendari bo'yicha yangi yil. Keling, yangi yil bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Hanbogil ipta. Hanbogil ipta. Koreys milliy libosi hanbok. Hanbokni kiymoq. Ipta kiymoq. Hanbogil ipta. Hanbokni kiymoq. Sebehada. Sebehada ta'zim qilmoq. Toktamil hada. Toktamil hada yaxshi tilaklar qilmoq. Toktamil titta. Toktamil titta yaxshi tilaklarni eshitmoq. Sebettonil chuda. Sebettonil chuda yangi yilda beriladigan pulni bermoq. Sebettonil patta. Patta olmoq. Sebettonil patta yangi yilda beriladigan pulni olmoq. Tokkugilmoqda. Tokkugilmoqda. Tokkuk koreys milliy taomi. Tokkukni yimoq. Tokkugilmoqda. Yunnoriril hada. Yunnori koreys milliy o'yini. Yunnoriril hada yunnorini o'ynamoq. Yangi so'zlar. Chusok. Chusok Koreya xosil bayrami Chusok. Keling, Chusok bayrami bilan bog'liq iboralarni ko'rib chiqaylik. Kohyange neryokada. Kohyange neryokada. Kohyang
yashash joyi vatani, kohyangenerokada vataniga bormoq. Chinchokchibekada. Chinchokchibekada. Qarindosh urug'ining uyiga bormoq. Charerel chineda. Charerel chineda. Yaqinlari ruhiga atab dasturxon bezatmoq. Chorada. Chorada ta'zim qilmoq. Songmyohada. Songmyohada qabrni ziyorat qilmoq. Songpyonil mandinda. Songpyonil mandilda Koreys milliy shirinligi songpyonni tayyorlamoq. Porim taril poda. Porim taril poda to'lin oyni ko'rmoq. Sovonil pilda. Sovonil pilda tilak tilamoq. Keyingi yangi so'zlar tikpyorannal, tikpyorannal maxsus kunlar. Quyida Koreyada maxsus kunlar bilan bog'liq so'zlar keltirilgan. Keling bu so'zlarni ko'rib chiqaylik. Sengil, sengil tug'ilgan kun. Pegil, pegil go'dak tug'ilganiga 100 kun bo'lganligi munosabati bilan nishonlanadigan tug'ilgan kun. Pegil 100 kun. Tol, tol bolaning ilk tug'ilgan kuni. Chiptiri, chiptiri bu uy kurar. Uy kurarga kelganda chiptiri deb ataladi. Oboinal, oboinal ota-onalar. Sisingenal, sisingenal o'qituvchilar kuni. Oboinal ota-onalar kuni, sisingenal o'qituvchilar kuni. Orininal, orininal bolalar kuni. Kyoron kinyom il, kyoron kinyom il nikoh oqshomini xotirlash kuni. Hangam. Hangam. 60 yoshga to'lganda nishonlanadigan tug'ilgan kun. Hangam. Chilsun. Chilsun. 70 yoshga to'lganda nishonlanadigan tug'ilgan kun. Keyingi yangi so'zlar. Kyoron muna. Kyoron muna. Turmush qurish madaniyati. Keling turmush qurish madaniyati bilan bog'liq so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kyoron shik. Kyoron shik. Nikoh oqshomi. Chongchopchan. Chongchopchan. Taklifnoma. Chugegim. Chugegim. Tuyona. Shillang. Shillang. Kuyov. Shinbu. Kelin. Shinbu. Kelin. Shillan shinbu. Kuyov kelin. Chure. Chure. Marosim boshqaruvchisi. Hagek. Hagek. Mehmon. Sajin chualyongil hada. Sajin chualyongil hada. Rasmga tushurmoq. Piroyonil hada. Piroyonil hada. Qadah ko'tarmoq. Pebegil tirida. Pebegil tirida. Kuyov kelinga to'y sovg'asini bermoq. Pebegil tirida. Yangi so'zlar. Hanyu. Hanyu. Hallyu Koreya to'lqini, Koreya ommaviy madaniyatining dunyoga tarqalishi. Quyida Hallyu Koreya madaniyati bilan bog'liq so'zlar keltirilgan. Keling, bu so'zlarni ko'rib chiqaylik. Hallyu. K-pop, K-pop. K-pop Koreya K-pop estradasi muzikasi. K-pop. Hallyu. Drama, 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 serial. Yening program. Yening program mahorat ko'rsatuvi. Imak program. Imak program musiqa ko'rsatuvi. Yongha. Yongha kino, film. Yoneyin. Yoneyin san'atkorlar. Kasu, kasu qo'shiqchi. Yongha peu. Yongha peu kino aktyor. Idol. Idol yulduzlar. Kyongje mit sanob. Kyongje mit sanob iqtisod va sanoat. Kyongje iqtisod, sanob sanoat. Keling iqtisodiyot va sanoat bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Suchurada. Suchurada eksport qilmoq. Suipada. Suipada import qilmoq.
Suchulpum, suchulpum export mahsulotlar. Suipum, suipum import mahsulotlar. Sonjinguk, sonjinguk rivojlangan mamlakat. Kebal tosanguk, kebal tosanguk rivojlanayotgan mamlakat. Kebal tosanguk. Muyok, muyok, muyok savdo sotiq. Kyongje paljon, kyongje paljon iqtisodiyot rivojlanishi. Keyingi yangi so'zlar. Pokchang, pokchang kiyim. Korxonada qanday kiyinish kerak? Keling, kiyim bilan bog'liq so'zlarni ko'rib chiqamiz. Chagopok, chagopok ishchi kiyim. Uniform, uniform sport kiyimi. Forma. Tanjonhada, tanjonhada saranjon bo'lmoq. Kalkimada, kalkimada ozoda, toza bo'lmoq. Chagopchang에서는 작업복을 입어야 해요. 작업장에서는 작업복을 입어야 해요. 이시간에 이시 기임을 기이시 기래. 이시간에 이시 기임을 기이시 기래. 유니폼을 입으니까 당정해 보여요. 유니폼을 입으니까 단정해 보여요. 포르마 기간인기즈 우춘 사란점 볼읍 고르냅스스. 직장에서는 단정하고 깔끔한 옷차림을 해야 해요. 직장에서는 단정하고 깔끔한 옷차림을 해야 해요. 시원하다 사람점 와 토자 기인신기즈 기렉. 단추를 잠그다, 단추를 잠그다 두그만의 닦모. 단추를 풀다, 단추를 풀다 두그만의 이치모. 지퍼를 올리다, 지퍼를 올리다 자목는 쿠타르모. 지퍼를 내리다, 지퍼를 내리다 자목는 추르모. 넥타이를 매다, 넥타이를 매다 무인복는 닦모. 넥타이를 풀다, 넥타이를 풀다 무인복는 이치모. 양기 수즈랄 테도, 테도 무나사밧. 자모앗 조일랄다 요키 이시 조일랄다 어담랄게 간데 무나사밧다 볼라스즈. 엔드 어답 블란 보글룩 수즈랄는 코룹 치카미즈. 예이가 있다, 예이가 있다 어답르. 예이가 없다, 예이가 없다 어답스즈. 반말을 하다, 반말을 하다 kattalarga hurmatsizlik qilmoq, sensirab gaplashmoq. Chondemaril hada, chondemaril hada kattalarni hurmat qilmoq, sizlab gaplashmoq. Chonchung hada, chonchung hada hurmat qilmoq. Peryo hada, peryo hada g'amxo'rlik qilmoq, xavotirlanmoq. Chinchan hada, chinchan hada maqtamoq. Hamburo hada, hamburo hada tartibsizlik qilmoq, qo'pol bo'lmoq. Piheril chuda, piheril chuda zarar bermoq. Polke hada, polke hada yoqimsiz holatda bo'lmoq. Pulke hada, mushiyada, mushiyada e'tiborsiz bo'lmoq. Pastga urush, pisand qilmaslik. E'tiborsiz bo'lmoq, pastga urush, pisand qilmaslik mushiyada. Chongbo, chongbo ma'lumot. Chagob hyonjange pokjang, chagob hyonjange pokjang ish joyda kiyinish uslubi. Nongob, nongob qishloq xo'jaligi. Oob, oob baliqchilik. Chejob, chejob yongjob, chejob yongjob ishlab chiqarish,
elektr payvandlash yongjob. Chejob. Chejob milling chagob. Chejob milling chagob. Ishlab chiqarish, frezerlash. Konsol op, konsorop. Konsorop qurilish. Yutongop. Yutongop chepum pojang, chepum pojang. Chakana savdo mahsulotlarni qadoqlash. Keyingi yangi so'zlar. Kisuksa. Kisuksa yotoqxona. Keling yotoqxonada qanday imkoniyatlar borligini ko'rib chiqaylik. Pang. Pang xona. Pokto. Pokto. Yulak, koridor. Kedan. Kedan. Zina. Churipmun. Churipmun. Kirib chiqish eshigi. Kisuksa pang anenin chimdewa chiksangi itta. Kisuksa pang anenin chimdewa chiksangi itta. Yotoqxona ichida tushak va yozuv stoli bor. Pokto에서 큰 소리로 떠들면 안 돼요. Pokto에서 큰 소리로 떠들면 안 돼요. Pokto에서 큰 소리로 떠들면 안 돼요. 유럽에 baland ovozda shovqin qilish mumkin emas. Setakshil. Setakshil kir yuvish xonasi. Shavoshil. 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 Shavoshil hammom, dushxona. Roommate. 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 Xonadosh. Kvalin. Kvalin. Ish boshqaruvchi ma'muriy shaxs. Setakshil eso osil palsu isoyo. Setakshir eso osil palsu isoyo. Kir yuvish xonasida kiyimni yuvsa bo'ladi. Shavashirl. Shavashirl kektage sayong haseyo. Shavashirl kektage sayong haseyo. Yuvinish xonasini toza saqlang. Keyingi yangi so'zlar. Nen nang pangi. Neng nan pangi. Nengnang pangi, havo sovutgich va isitgich. Keling havo sovutgich va isitgich turlarini ko'rib chiqaylik. Nengpan. Nengpan havo sovutgich. Aircon. Aircon. Air conditioner. Isitgich, konditsioner. Sonpungi. Sonpungi ventilyator. Nanpang. Nanpang isitish asbob-uskunasi, pechka. Chonginallo. Chonginallo elektr isitgichi, elektr pechka. Chongi changpan. Chongi changpan elektr isitgich gilami. Elektr adyol. On off switcheril kyoda. Switcheril kyoda. O'chirgichni yoqmoq. Switcheril kyoda. Switcheril kida. Switcheril kida. O'chirgichni o'chirmoq, switchni o'chirmoq. Plogril kotta. Plogril kotta. Tok uzatgichga tiqmoq. Plogril popta. Plogril popta. Tok uzatgichdan chiqarmoq. King so'zlar. Chikjange punvigi. Chikjange punvigi ish joyining muhiti. Qanday korxonada ishlashni xohlaysiz? Keling, ish bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Tongyo. Tongyo hamkasb. Tongyo hamkasb. Sangsa. Sangsa boshliq. Pua. Pua kichik xodim. Sayga chotta. Sayga chotta munosabatlari yaxshi. Sayga napda. Sayga napda munosabatlari yomon. Kyongyo hada. Kyongyo hada ruhlantirmoq, qo'llamoq. Soro viye chuda. Soro viye chuda. Bir-biriga g'amxo'rlik qilmoq. Punvigiga chotta. Punvigiga chotta. Muhit yaxshi bo'lmoq. Punvigiga napda. Punvigiga napda. Chayuropda. Chayuropda erkin bo'lmoq. Kyuyuri omgyokada. Kyuyuri omgyokada intizomga rioya qilmoq.
사장님은 직원들을 격려해 주세요. 사장님은 직원들을 격려해 주세요. 보슬릭 시질라르니 라흐바틀란트린 일티마스. 동료들이 서로 위해 주니까 분위기가 좋아요. 동료들이 서로 위해 주니까 분위기가 좋아요. 함캐스플러 비르비르 үчүн ярдамын аямаслыгы сабаплы ортадагы мухит яхшы. Хөйса кююри омгёкэсо нектайрыл мея хэё. Хөйса кююри омгёкэсо нектайрыл мея хэё. Корхона койдалары каттык болганлыгы сабаплы буйын бог тахышымыз лазым. Кинки яңы сүзләр. Тоңнёвае калдың. Тоңнёвае калдың. Хамкасплар билан келишмовчиликлар. Килинг иштаги хамкасплар ортасида чиқадиган низолар билан боғлиқ бўлган сўзларни кўриб чиқайлик. Терида, терида. Урмоқ, саваламоқ, калталак, калтакламоқ. Матта, матта. Мушт олмоқ. Ёғилҳада, ёғилҳада. Ҳақорат қилмоқ, сўкмоқ. Чажинглнеда, чажинглнеда. Асабилашмоқ. Хаганада, хаганада. Жаҳли чиқмоқ. Хорилнеда, хорилнеда. Жаҳл қилмоқ. Саумилҳада, саумилҳада. Урушмоқ. Малтатумилҳада, малтатумилҳада. Тортишмоқ, жанжаллашмоқ, баҳслашмоқ. Чангнани симан донсэнг темуне хага нассойо. Кресо донсэнгэге хварил нессойо. Хазылкаш укам туфайли жахлым чыкты. Шунинг учун укамга жахл кылдым. Чангнани симан донсэнг темуне хага нассойо. Кресо донсэнгэге хварил нессойо. Кингси. Чингу кири соро саумыл хамён андэё. 친구끼리 서로 싸움을 하면 안 돼요. 누스라르 비르비르라르 билан жанжаллашлари мумкин эмас. 사소한 일 때문에 말다툼을 했어요. 사소한 일 때문에 말다툼을 했어요. 아헤미아츠 이슈 투페일리 торчдик. 오해하다. 오해하다. 노토르 추모. 오해를 풀다. 오해를 풀다. Аңлашылмаучылыкны юқотмоқ, түшүнтүрмоқ. Омманын неге көппөңіл кеттаго охе хетчиман, кот охерил пуроссойо. Омманын неге көппөңіл кеттаго охе хетчиман, кот охерил пуроссойо. Она мен туфайлы гүл туагысынды деп, нот тоғры, амо тезда, Аңлашылмаучылыкны түшүндү. Чингуэге миянадаго сагуаго уринын соро хуахэ хэссойо. Чингуэге миянадаго сагуаго уринын соро хуахэ хэссойо. Достумдан кечирим сураганымдан кийин биз бир-биримизни кечирдик. Хэшик, хэшик корхона кечки овкаты. Хвейшик базмы, хамкасплар билан биргаликда спиртли ичимликлар ва таомлар орқали вақтни яхши ўтказилади деган маъноны англатади. Келинг базм билан боғлиқ бўлган сўзларни кўриб чиқайлик. Хейшигил хада. Хейшигил хада ходимлар билан биргаликда базмда тановул қилмоқ. Чамсокада. Чамсокада қатнашмоқ. Пажида. Пажида қатнашмаслик. Хантокнеда. Хантокнеда меҳмон қилмоқ, зиёфат бермоқ. Ханжанада. Ханжанада бир қадах қилмоқ. Ичайкада. Ичайкада иккинчи юриш қилмоқ. Сурилпатта. Сурилпатта спиртли ичимликни олмоқ. Конбеяда. Конбеяда қадахни кўтармоқ. Чикчангэсои моим. Чикчангэсои моим ишхонадаги учрашувлар. Ишхонада қандай йиғилишлар бўлади? Келинг, ишхонадаги йиғилишлар билан боғлиқ бўлган сўзларни кўриб чиқайлик.
환연하다, 환영하다. 약식 두벌모, 쿠시킬모. 환성하다, 환성하다. 단단하게 구조하다. 축하하다, 축하하다. 타브리클라모, 쿠틀라모. 친해지다, 친해지다. 우르덕라시모, 너클라시모. 탄합대이, 탄합대이. 자모아비 탓버. 튼반대이, 등반대이. 덕가치크시 탓버르. 야유회, 야유회. 피크닉. 체육대회, 체육대회. 지스모니 타르비아 탓버르. 무소바카. 신입사원을 환영하는 파티가 있어요. 신입사원을 환영하는 파티가 있어요. 양기 호드물라는 그룹 올리시 바즈무 마프줄. 카름씨를 환선하려고 공항에 갔어요. 카름씨는 환선하려고 공항에 갔어요. 맨 카름을 구조하시는 아이러포트에 보았음. 김 부장님, 승진을 축하합니다. 김 부장님, 승진을 축하합니다. 보슬릭 김? 라보즈밍이즈 오시갈리기 빌란 타브리클레만. 킹스, 우리는 회식 자리에서 친해지게 됐어요. 우리는 회식 자리에서 친해지게 됐어요. 비즈 호드물라르 바즈미다 약근 볼립 콜딕. 킹스 소즈라르 성헤롱, 성헤롱. 진시 테게조클릭. 킬링 진시 테게조클릭 빌란 bog'liq bo'lgan ba'zi so'zlarni ko'rib chiqaylik. Pul kegam, pul kegam. Noqulaylik. Suv ichishim, suv ichishim. Sharmandalik. Kobugam, kobugam. Rad qilish hissi. Sonjok nongdam, sonjok nongdam. Jinsi yoki jinsi asosga ega hazillar. 신체 접촉, 신체 접촉, 지스모니 알아까. 응담 패설, 응담 패설, 아흐모호나 피클라. 음란물, 음란물, 파르나그라피아. 동영산, 동영산, 비디오. 긴키 양기 소즈라. 선해롱 대처 방법. 선해롱 대처 방법. 진시 대가족릭 빌란 쿠라시스. 킬링 진시 대가족릭 빌란 쿠라시스 우춘 으술라르가 보글릭 볼간 수즈라르니 코룹 치카일리. 성범죄, 성범죄. 진시 지노얏. 가해자, 가해자. 지노얏자. 피해자, 피해자. 자블라누우쯔. 증거, 증거. 달릴, 증인, 증인. 구워. 의사를 표현하다, 의사를 표현하다. 오스 피크르니 빌드르모. 신고하다, 신고하다. 하바르 베르모. 강요하다, 강요하다. 마지불라모. 요구하다, 요구하다. 탈압 끌모. 불이익을 주다, 불이익을 주다. 자랄 쿠르모. 원하지 않은 일에는 분명하게 의사를 표현하세요. 원하지 않는 일을, 원하지 않는 일에는 분명하게 의사를 표현하세요. 스스로에게 나설하는 아는 바이언클린. 집에 도둑이 들어서 112에 신고했어요. 집에 도둑이 들어서 112에 신고했어요. 유가 우그르추갈리기 사바플리 112, 112가 하바르 끌듬. 놀기만 좋아하는 아이에게 공부하라고 강요해도 소용없어요. 놀기만 좋아하는 아이에게 공부하라고 강요해도 소용없어요. 오인 가로클릭니 욕드라드겐 볼라니 오키시 우춘 마지부르라시 비포이다드르. 이라다가 사고를 당하면 회사에
보상금을 요구할 수 있어요. 일하다가 사고를 당하면 회사에 보상금을 요구할 수 있어요. Agar ishlayotgan paytda baxtsiz hodisa ro'y bersa, korxonadan pullik badalni talab qilishning iloji bor. Sinjinalte vegugin irago heso purigil chumyon andeyo. Sinjinalte vegugin irago heso purigil chumyon andeyo. Lavozimingiz ko'tarilgan paytda chetellik deb zarar yetkazish mumkin emas. Keyingi yangi so'zlar ishlab chiqarishda qo'lbola asboblari. Che javob so kongu. Che javob so kongu. Keling ishlab chiqarish uchun qo'l asboblari bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Penchi, penchi, penchi simlarni ushlash yoki egish uchun asbob ambur. Nipo, nipo simlarni kesish kusachka. Nipo. Playo, playo, playo qisqich. Driver, driver atvertka. Kinta, kuburida. Kinta kuburida uzmoq, kesmoq. Choltanada, choltanada kesmoq. Kuburida, piyoda. Kuburida, piyoda egmoq, to'g'rilamoq. Pakta, pakta aylantirmoq. Chongi drill, chongi drill elektr drill. Top, top arra. Mangchi, mangchi bolg'a, molotok. Speno, speno ombur, gaykali kalit. Tolta, tolta teshmoq. Charida, charida kesmoq, arralamoq. Tudirida, tudirida pakta, tudirida pakta urmoq, zarba bermoq, molotok bilan urmoq. Choyida, choyida pulda, pulda buramoq, tortmoq, yechmoq. Mot, nasamot. Mot, nasamot. Mot, mix. Nasamot buramamiq. Bolt, bolt, bolt. Not, not gayka. Keyingi ishlab chiqarish apparatlari che javob kige. Che javob kige. Keling ishlab chiqarish mashinalari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chongi, choldangi. Chongi choltangi elektr temir keskich. Eo kompressor. Eo kompressor havo kompressori. Chongi yongjopki. Chongi yongjopki elektr payvandlagich, svarka apparati. Kassi yongjopki. Kassi yongjopki gaz payvand mashinasi. Yongjoppong. Yongjoppong payvand chupi elektrod. Bendingi. Bendingi korobkani o'rab beruvchi avtomatik bandlama mashina. Hoist, hoist ko'tarish mashinasi, kran. Kontrol panel. Kontrol panel boshqaruv paneli. Hendika, hendika araba, qo'l arabasi. Chonson ril. Chonson ril. Kabel qaltagi. Udlinit. Chongi choldangiril sayong halte. Anjone chue haseyo. Chongi choldangiril sayong haltenin. Anjone chue haseyo. Hendikanin mugoun mulgonil umgilte pyoliheyo. Hendikanin mugoun mulgonil umgilte pyoliheyo. Chagobe piryohan dogu. Chagobe piryohan dogu. Ish anjomlari. Cholkokki. Cholkokki qalin simni kesadigan uskuna. Kyolsok hendil.
Kolsok handle. Simni qayirish uchun qayirilma qoziq. Sojire. Sojire lom. Pipe wrench. Pipe wrench. Quvur kaliti, obshi kluch. Grinder. Yonsakki. Grinder. Silliqlash uskunasi. Balgarka. Tepe. Tepe. Randa. Sapo. Sapo. Qumqog'oz. Chul. Chul. Ego. Jong. Jong. Skana. Songot. Songot. Bigiz. Vice. Vice. Tiski. Qisqich. Long nose. Player. Long nose. Player. Uzun burunli qisqich. O'tgan nos. Keyingi yangi so'zlar. Kige chakdon. Kige chakdon. Apparat ishlash tarzi. Keling mashina boshqarish bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chakdon hada. Chakdon hada ishlamoq, ishlatmoq. Sayong hada, sida. Sayong hada, sida. Foydalanmoq. Nurida, nurida. Bosmoq. Ollida, ollida. Ko'tarmoq. Nerida, nerida. Tushurmoq. Tollida, tollida. Aylantirmoq. Kiyuda, kiyuda. Qo'ymoq, kirgizmoq. Katta, katta, sanchmoq, kirgizmoq. Peda, peda, chiqarib olmoq. Kolda, kolda, osmoq. Chokchehada, chokchehada, o'rnatmoq. Switcheril, viro, ollimyon. Chakdong hagi, shijak hamnida. Switcheril, viro, ollimyon. Chakdong hagi, shijak hamnida. Switcheril viro olimyon chaktongagi chichagamida. Quvvatni tepaga ko'tarsangiz ishga tushadi. Puril kyoryomyon potinil nuriseyo. Puril kyoryomyon potinil nuriseyo. Chiroqni yoqish uchun tugmani bosing. Pojang chagob. Pojang chagob qadoqlash. Keling qadoqlash ishlari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Cheda. Cheda ulchamoq, charida, charida kesmoq, orida, orida kesmoq, chopda, chopda buklamoq, igmoq, putida, putida yopishtirmoq, talda, talda ilmoq, yopishtirmoq, chojorada, chojorada to'g'rilamoq, sozlamoq, tartibga solmoq, vansongada, vansongada tugatmoq, yasamoq. Chechagada, chechagada, tayyorlamoq. Ungida, ungida. Ko'tarib o'tmoq, o'tkazmoq, surmoq. Sangjaril charin huye chobiseyo. Sangjaril charin huye chobiseyo. Qog'oz qutini kesgandan keyin bukuling. Sangjae sonjabiril talmyon vansong temida. Sangjae sonjabiril talmyon vansong temida. Qog'oz qutiga qo'l ushlagich yopishtirilsa, tayyor bo'ladi. Sangjaril umginin iril hagoyissoyo. Sangjaril umginin iril hagoyissoyo. Men qog'oz qutini ko'chirish ishini qilyapman. Men qog'ozni ko'chiryapman. Konsol hyonjan. Konsol hyonjan qurilish joyi. Keling qurilishga oid bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Konsol, konsol qurilish. Kongsajan. Kongsajan qurilish maydonchasi. Pyoktol, pyoktol g'isht. Cholgin, cholgin armatura. Shiment, shiment, siment. Konkrit, konkrit beton. Konmuril chitta, konmuril chitta binoni qurmoq. Pige, pige. Qurilishda kerak bo'ladigan iskala. Scaffolding, pige. Lisa. Tangil pada, tangil pada, yerni kovlamoq. Kopchibil solchiyada, kopchibil solchiyada. Apalubkani yasamoq, ustanovka qilmoq, o'rnatmoq. Kopchibil solchiyada, apalubkani o'rnatmoq.
چالگنل چاری بده چالگنل چاری بده ارماتوران استنفک کلم ارماتوران اورنات ما کنکریتل تسرده کنکریتل تسرده بیتون آلم بیتون قیم کنسرجنگسون هنسان انجنمورل چگیونهیا هیو کنسرجنگسون هنسان انجنمورل چگیونهیا هیو قرلش میدانده هر دایم حفظزلیک کس کسنی کیش کیره کنمورل چیلتنن منجو تنگل پایا هیو کنمورل چیلتنن منجو تنگل پایا هیو بنا قرلیت کن پیتا اول یرقنی قازش کیره اول یرنی قازش کیره یو تونگو پجان یو تونگو پجان قداخلاش و ایتگازی بیرش Keling mahsulotni qadoqlash ishlari bo'yicha so'zlarni ko'rib chiqaylik. Punyuhada, punyuhada taqsimlamoq, ajratmoq. Sada pojangada, sada pojangada uramoq. Tamda notta, tamda notta quymoq. Mukta, mukta bog'lamoq. Narida, narida tashimoq. Satta, satta sanoasiyo taxlamoq. Satta sanoatda taxlab qo'ymoq shitta shitta yuklamoq nerida nerida tushurmoq churahada churahada jo'natmoq napumada napumada yetkazib bermoq konsol hyangjange junchangbi konsol hyangjange چونچنگبی قرولش جایدگی تکنیکالر چیکچا چیکچا کارا چیمل شیکو ویه آره رو اومجیگیاسو چیمل نرم نیدا چیمل شیمکو ویه آره رو اومجیگیاسو چیمل نرم نیدا یکلارنی آرتب یقارو و پستگی حرکتلانیب yuklarni tashiydi. Krein. Kijungi. Krein. Ko'tarma kran. Mugon mulgonil tro ollo are viena supyongro ildong shikmida. Mugon mulgonil tro ollo are viena supyongro idong shikmida. Og'ir yuklarni ko'tarib yuqoriga yoki pastga gorizontal ravishda ko'chiradi. Hamulcha hamulcha truck truck yuk mashinasi hamuril shiro narmnida hamuril shiro narmnida yuklarni tashiydi kulchakki excavator kulchakki excavator buldoza buldoza buldozer traktor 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 dump truck samosval Grader, grader. Remokon, remokon. Bito mashinasi. Chagobjan hwangyong. Chagobjan hwangyong. Ustaxona muhiti. Toropda, toropda. Kir. Toza emas. Kekitada, kekitada. Toza, ozoda. Ongmanida. Ongmanida betartib bo'lmoq. Chongniga chal teyitda. Chongniga chal teyitda tartibli bo'lmoq. Nemsega shimada. Nemsega shimada yomon hid bo'lmoq. Soyimi shimada. Soyimi shimada shovqin bo'lmoq. Kejokada. Kejokada yoqimli bo'lmoq, xushbo'y bo'lmoq. Porida. Porida tashlamoq. Chiuda, chiuda. Tartibga keltirmoq, yig'ishtirmoq. Changnihada. Changnihada tartibga solmoq. Hangiada. Hangiada shamollatmoq. Pegimulgua changnidogu. Pegimulgua changnidogu. Chiqindi va zaxirani hozirlash. Keling, chiqindilar va tartibga keltiruvchi asboblar bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Pegimul
Pegimul chiqindilar. Pesu pesu chiqindi suv. Peu peu chiqindi neft. Punyo punyo pesolmul pesolmul hayvonlar chiqindisi gung. Hanpungi hanpungi ventilyator. Sonsure sonsure qo'l aravacha. Illuncha illuncha arava. Sadari sadari narvon. Made made qop. Paguni paguni savat. Pinilkin pinilkin arqon. Keyingi yangi so'zlar: nongob nongob qishloq xo'jaligi, non non guruch maydoni, pat pat dala, nongjan nongjang ferma xo'jalik, kuasuon kuasuon mevali bog', pinil house issiqxona, nat nat uroq, homi homi tesha, kengi kengi ketbon, kok kengi kirka, sap sap belkurak, mojong sap mojong sap belkurakcha, kalke kalke haskash, sosrang sosrang panshaha, hos hos shlang, mulpurige mulpurige suv purkagich, pajong sangja pajong sangja ko'chat ekiladigan tuvak, nongyak punmugi nongyak punmugi agroximikat purfagich, kyongungi kyongungi kultivator, combine combine combine, nongob i nongob i qishloq xo'jaligi haqidagi so'zlar ikkinchi qismi. Kiuda kiuda kirida kirida, chebehada chebehada o'smoq parvarishlamoq yetishtirmoq, koduda suhakhada koduda suhakhada urmoq hosilni yig'ib olmoq, tada tada termoq, keda keda qazib olmoq kavlamoq, piriorl purida piriorl purida o'g'itni sepmoq, siyasil purida siyasil purida donni sepmoq, mojongil shimta mojongil shimta ko'chatni ekmoq, muril chuda sug'ormoq suv bermoq, korimil chuda o'g'itlamoq, chapchoril popta chapchoril popta begona o'tlarni olib tashlamoq, polleril chapta hasharotni tutmoq, nongyagil chida nongyagil chida dorilamoq, chuksanob chuksanob chorvachilik va sut mahsulotlari sanoati. Teji teji chuchqa, so so sigir, tak tak tovuq, yang yang qo'y, u ori ori o'rdak, mal mal ot, tokki tokki quyon, yangdon yangdon chuchqa boqish, yangu yangu chorvachilik, yangi yangi tovuqchilik bilan shug'ullanish, chuksa chuksa molxona chuchqaxona, saryo saryo mogi mogi ozuqa, kancho koncho koncho hashak, oob oob baliqchilik sanoati.
Kumul, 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 tur. Tongbal, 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 balık tuzağı. Chibodin, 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 balıklarını yorutuvchi chiroq. Yangmangi, yangmangi, turni tortuvchi mashina. Patchul, patchul, arqon. Sesasil, sesasil, zanjir. Kori, kori, zanjir halqasi. Tat, tat, langar. Torre, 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 blok. Tilche, tilche, balıqni yig'ish vositasi. Nakshi panel, nakshi panel, qarmoq. Puja, pupyo, puja, pupyo, turni ushlab turg'uch. Panelde, panelde, igna. Sujung pompa, sujung pompa, suv nasosi. Sugyong, sugyong, suv ko'zoynaklari, suvosti ko'zoynaklari. Kalke, kalke, haskash. Styropum sangja. Styropum sangja, sovutkich qutisi. Styropum sangja. Chuk sanob gua op hyonjange chigob. Chuk sanob gua op hyonjange chigob. Chorvachilikdagi ish turlari. Sut mahsulotlari va baliq sanoati. Saryo pehapki. Saryo pehapki, mollar uchun yemxashakni aralashtirish apparati. Saryo pehapki, saryoril tuyib hamnida. Saryo pehapki, saryoril tuyib hamnida. Mollar uchun yemxashakni aralashtirish apparatiga yemxashaklar solinadi. Siki droda. Siki droda. Kichik yuk tashish mashinasi. Skidrodro pegimurul chiumnida. Skidrodro pegimurul chiumnida. Kichik yuk tashish mashinasi bilan suv chiqindilari tozalanadi. Chuksa, chuksa molxona, og'ilxona. Chuksa chibungil chomgom hagona suri hamnida. Chuksa chibungil chomgom hagona suri hamnida. Molxona tomini tekshiramiz yoki ta'mirlaymiz. Punyo tenki. Punyo tenki, gung saqlash apparati. Punyo tenkiril chojak hamnida. Punyo tenkiril chojak hamnida. Gung saqlash apparatini boshqaramiz. Gung saqlash apparatini boshqaramiz. Op, op baliqchilik. Peril tago padae naga mulkogiril chapsimnida. Peril tago padae naga mulkogiril chapsimnida. Dengizga kemada chiqib baliq tutiladi. Ketporeso chogena nagji kul tingil kemnida. Ketporeso chogena nagji kul tingil kemnida. Dengiz bo'yidagi chig'anoq va sakkizoyoqlar kabilarni kavlab olinadi. Yangshik jangeso mulkogiril killoso pamnida. Yangshik jangeso mulkogiril killoso pamnida. Baliq xo'jaliklarida baliqlar yetishtirilib sotiladi. Yomjonil mandiro sogimil sengsang hamnida. Yomjonil mandiro sogimil sengsan hamnida. Tuz ishlab chiqarish dalasini tayyorlab, tuz ishlab chiqarila. Chango kvalli. Chango kvalli, omborxonani nazorat qilish. Mulyu chango. Mulyu chango, ombor. Nengdong chango. Nengdong chango, sovutgich ombori. Container, container, container. Ipgohada, ipgohada, omborga qo'ymo. Chulgohada, chulgohada, ombordan chiqmo. Poganada, poganada, omborda saqlamo. Chojangada, chojangada, saqlamo. Topkeril topda, topkeril topda, qopqoq bilan yopmo, ustini yopmo.
Ondoril yuchiyada. Ondoril yuchiyada haroratni saqlamo. Chegoril pakada. Chegoril pakada zaxirani tekshirmo. Kvallihada. Kvallihada boshqarmo. Kaguchejo. Kaguchejo mebel ishlab chiqarish. Won mogil chedan hada. Won mogil chedan hada yog'ochni kesmo. Homil pada. Homil pada ozgina chuqurlashtirmoq. Kumongil tilta. Kumongil tilta teshik hosil qilmoq. Yonma hada. Yonma hada sending hada. Sending hada sayqal bermoq, tekislamoq. Sapochirada. Sapochirada qum qog'oz bilan tekislamoq. Tojang hada. Tojang hada bo'yamoq. Tosek hada. Tosek hada rang bermoq, rasm chizmoq. Chulcha. Chulcha metr o'lchagich. Chikkakcha. Chikkakcha gunya. Supyongde. Supyongde urven tekislikni o'lchaydigan asbob. Kige chagob. Kige chagob apparatni boshqarish. Press kige. Press kige press mashinasi. Kuburida. Kuburida igmoq. Chigoneda. Chigoneda muhrlamoq. Sonpan kige. Sonpan kige tokr stanok mashinasi. Kalda. Kalda igovlamoq, maydalamoq. Toryoneda. Toryoneda teshmoq, uymoq. Paneda, paneda kovlamoq. Millinkige, millinkige milling mashinasi. Tishish mashinasi. Kakta, kakta to'g'rilamoq, charxlamoq. Chondarada, choldanada kesmoq. Yongjobada, yongjobada payvandlamoq. Choribada, choribada montaj qilmoq, yig'moq. Chehe, chehe ish joyidagi shikastlanish. Ishlayotganingizda baxtsiz hodisa ro'y berganmi? Keling, favqulodda vaziyatlar bilan bog'liq bo'lgan iboralarni ko'rib chiqaylik. Sonkaragi challida. Sonkaragi challida barmoqlar kesilmoq. Sonkaragi kiida. Sonkaragi kiida barmoqlar kirmoq. Sonkaragi peida. Sonkaragi peida barmoqlar kesilib ketmoq. Sonkaragi teda. Sonkaragi teda barmoqlar kuyib qolmoq. Pari kallida. Pari kallida oyoq biror narsa tagida qolib ketmoq. Mose chillida. Mose chillida mixga qadalmoq. Yuriye pakida. Yuriye pakida shisha qadalib qolmoq. Hasangil ipta. Hasangil ipta kuymoq. Chal kuasangil ipta. Chal kuasangil ipta tirnab olmoq. Kasiye chundok teda. Kasiye chundok teda. Kasiye chundok teda gazdan zaharlamoq. Chagobchang sago. Chagobchang sago ish joyidagi baxtsiz hodisalar. Chagobchang sago ish joyidagi baxtsiz hodisalar. Punge sago. Punge sago qulash. Kamjon sago. Kamjon sago elektr tok urish. Churak sago. Churak sago yiqilish. Nujon sago. Nujon sago elektr simlarining tutashuvi natijasidagi baxtsiz hodisa. Nujon sago. Naka sago. Naka sago narsa tushib ketishi. Pokpal sago. Pokpal sago portlash. Haje sago. Haje sago yong'in. Kas nuchul sago. Kas nuchul sago gazdan zaharlanish. Sago palseng shi piryongot. Sago palseng shi piryongot favqulodda vaziyatda kerakli narsalar. Sohage. Sohagi yong'in o'chirish. Agnetushitel
asbobi. Pisangbel, pisangbel favqulodda qo'ng'iroq. Pisangu, pisangu favqulodda chiqish eshigi. Soagi sayong pangpob, soagi sayong pangpob. Agnitushitilni ishlatish usuli. Anjon pinil popko, anjon pinil popko xavfsizlik halqasini tortib, hosiril pulchogro hyanghago, hosiril pulchogro hyanghago shlangni olov tomonga qaratib, sonjabiril konganage umkochunda, sonjabiril konganage umkochunda dastasini qattiq ushlab turiladi. Parami punin pyangheso pure chopkin, parami punin pyangheso pure chopkin, shamol esayotgan tomondan olovga yaqinlashish, apchoge pulputo soha, apchoge pulputo soha, old tomondagi olovdan boshlab uchirish, vieso arero soha, yong'inni yuqoridan pastga qarab uchirish, Pulshiga nama innanji hagin. Pulshiga nama innanji hagin. Olov uchqunlarini butunlay uchganini tekshirish. Olov uchqunlarini butunlay uchganini tekshirish. Chunbuni manin sohagiril hanbane sayon. Chunbuni manin sohagiril hanbane sayon. Bir vaqtning o'zida yetarlicha miqdordagi yong'in o'chirgichlardan foydalanish. Sayonhan sohaginin tashi chunchon ham. Sayonhan sohaginin tashi chunchon ham. Ishlatilgan yong'in o'chirgichni yana quvvat oldirish. Pogu. Pogu xavfsizlik moslamasi va uskunalar. Keling, xavfsizlik uskunalari va jihozlari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chagyonghada. Chagyonghada kiymoq. Pobok. Pobok himoya kiyimi. Anjonmo. Anjonmo xavfsizlik bosh kiyimi, kaska. Panmyon. Panmyon xavfsizlik maskasi. Yongjonmyon. Yongjonmyon payvandlash maskasi. Pangyon. Pangyon xavfsizlik ko'zoynagi, maska. Maska chang niqobi, gaz niqobi, maska, kemagi, kemagi xavfsizlik quloqchalari, kitobke, kitobke xavfsizlik quloq tutquchlari, anjonde, anjonde xavfsizlik kamari, mokchangap, mokchangap xavfsizlik qo'lqoplari, anjonchangap, anjonchangap kauch qoplangan rezinli xavfsizlik qo'lqoplari. Anjonhua, anjonhua xavfsizlik poyafzali. Anjonchanghua, anjonchanghua xavfsizlik etigi. Chagobjang sago, chagobjang sago ish joyidagi baxtsizlik hodisalari. Putichida, putichida tundorada, tundorada to'qnashmoq. Nomochida, nomochida yiqilib tushmoq. Mikrochida, mikrochida sirpanmoq. Torochida, torochida churakada, churakada balandlikdan tushib ketmoq. Kudongye pajida, kudongye pajida teshikka tushib ketmoq. Papionetida, papionetida bo'lakchalar sachrab ketmoq. Matta, matta zarba bo'lmo. Kige kamgida, kige kamgida mashinaga uralib qolmo. Kamjon teda, kamjon teda tokurmo. Kasiga seda, nuchul teda, kasiga seda, nuchul teda gaz chiqmo. Pokparada, pokparada portlamo. Purinada, purinada yong'in chiqmo. Shinche kigwan gwa pogu. Shinche kigwan gwa pogu.
tana a'zolari va xavfsizlik moslamasi. Shinchewa uyom yoso. Shinchewa uyom yoso. Tana a'zolari va xavf omillari. Nun kuz. Nun kuz. Naraonin mulche pit. Naraonin mulche pit. Uchib yuradigan narsalar kuz nuri. Hobki. Hohibki. Nafas olish tizimi. Punjin. Hohak mulchil. Punjin. Hohak mulchil. Chang. Kimyoviy moddalar. Son. Son. Qo'l. Hohak mulchil. Tigon mulche. Chindon. Hohak mulchil. Tigon mulche. Chindon. Kimyoviy moddalar. Issiq narsalar. Chonshin, chonshin, butun tana. Hohak mulchil, tigovun mulchil, pangsason, punjin. Kimyoviy moddalar, issiq narsalar, nurlanish, chang. Mori, mori, bosh. Toro chigona, naraonin mulche. Nopin goseso toro chim. Toro chigona, naraonin mulche. 높은 곳에서 떨어짐. 추십 기다리기한 여기 우측 유라디기한 날사랄 발란탄 추십 기트스. 발란탄 추십 기트스. 귀, 귀, 클럭. 소음, 소음, 쇼칸. 안명, 안명, 유즈. 날아오는 물체, 화학 물질. 우측 유라디기한 날사랄 금요비 모델랄. 팔, 팔, 어역. 떨어지는 물체, 중량물. 화학 물질, 뜨거운 물질, 날카로운 물체, 날카로운 물체. 추입 기타드게 날살알, 어그르 날살알, 김요비 모드달알, 으쓱 날살알, 웃그르 날살알. 보호구의 종료, 보호구의 종료, 흐모야 워스달알닝 툴라르. 산업 안전보건법에서 정하고 있는 보호구는 다음과 같습니다. 산업안전보건법에서 정하고 있는 보호구는 다음과 같습니다. 산업 합수슬리그 와 속력을 사글라시 도르스다기 권운으다 빌기랑겐 흐모야 워스탈라르 구이다기랄단 이보랏. 보안견, 보안견 흐모야 구조이나기 차관 보안안견 차관 보안견, 일반 보안견, 일반 보안견, 누르 요르글릭게 가르시 구조이나기, 음음 흐모야 구조이나기. 청력 보호구, 청력 보호구, 에시드시 고블리아트니 흐모야라시 워스타스. 케이마기, 귀톱게, 귀마기, 귀톱게, 클럭니 흐모야라이디겐, 키치크 모슬라마, 클럭니 흐모야라이디겐, 캣타 모슬라마. 보안면, 보안면, 유즈니 흐모야라시 니꼬브. 영접용 보안면, 일반 보안면. 영접용 보안면, 일반 보안면. 일렉터 파이반트라시게 오이드 유즈 흐모야 니꼬브, 음음 흐모야 유즈 니꼬브. 안전 장갑, 안전 장갑 흐모야 꿀꼽라르. 철련 장갑, 화학 물질용 안전 장갑, 화학 물질용 안전 장갑. 톡 웃겨지면 차름 꿀꺼플라, 금요위 모델라든 흐모야로치 꿀꺼플라. 안전대, 안전대, 흐모야 모슬라마라르. 벨트식, 안전 그네식, 벨트식. 안전 그네식 카마르 밀기 타클라디겐 흐모야 카마르 발란조이다 치급 실레시다 붙은 타나게 타클라디겐 투르 포복 흐모야 기임 방열 벅 화학 물질용 포복 화학 물질용 포복 에스클릭다 흐모야로치 기임 kimyoviy moddalardan himoyalovchi kiyim. Anjonmo, anjonmo, kaska.
Kajuk ajon, kajuk abijon, kajuk abijon. Kaskalarning quyidagi turlari mavjud. A, ab, ayi, abiyi. Shular jumlasidandir. Panjin mask, panjin mask. Changdan himoyalovchi niqob. Chonmyong hyon, palmyong hyon. Anmyon piu, yogashik. To'liq shakli niqob, yarim shakli niqob, oltomon filtrli. Pandon mask, pandog mask. Gaz niqob, chonmyong hyon, panmyong hyon, to'liq shakli niqob, yarim shakli niqob. Songi mask, songi mask, havo bilan ta'minlaydigan niqob. Hossi mask, hossi mask, shlangli niqob. Aero, aero line mask, aero line mask, havoli idish o'ralgan mask. Pogapshik, aero line mask, pogapshik. Airline mask. Ikkita havoli idish o'ralgan niqob. Chondongshik, hoppogu. Chondongshik, hoppogu. Motorli nafas yo'llarini himoya qiluvchi moslama. Chondongshik. Chondongshik, panjin mask. Chondongshik, pangdong mask. Chondongshik, hood mit chondongshik puanmyon. Motorli changdan himoyalovchi niqob, motorli gaz niqob, motorli bosh kiyim bo'lgan kostyum. Anjonhua. Kajukche anjonhua, kumuje anjonhua, chonjongi anjonhua, palding anjonhua, cholyonhua, cholyon chongha. Himoya poyabzali, terili poyabzal, charmli etik. Elektr o'tkazmaydigan poyabzal, po'latdan yasalgan etik, izolyatsiyali poyabzal, izolyatsiyali etik. Anjon suchik, anjon suchik, xavfsizlik qoidalari. Keling, xavfsizlik qoidalari bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Anjon suchigil chikida, anjon suchigil chikida, xavfsizlik qoidalariga rioya qilmoq. Anjon suchigil ogida, anjon suchigil Ogida, xavfsizlik qoidalarini buzmoq. Kuchigil, chunsuhada. Kuchigil, chunsuhada. Qoidalarga bo'ysunmoq. Salpida, salpida, o'rganmoq. Chuehada, chuehada, e'tibor bermoq. Chomgomada, chomgomada, tekshirmoq. Chongbihada, chongbihada, ta'mirlamoq. Posuhada, posuhada, Yamamoq, tuzatmoq. Kesonada, kesonada, takomillashtirmoq. Chochiril chivida, chochiril chivida, himoya choralarini ko'rmoq. Kongan, tingjin. Kongan, tingjin, sog'liqni yaxshilash. Keling, sog'liqni saqlash bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Konganil chengida. Konganil chingida, sog'lig'iga g'amxo'rlik qilmoq. Konganil hechida. Konganil hechida, sog'liqqa zarar yetkazmoq. Pyojun chejungil yujiyada. Pyojun chejungil yujiyada, umumiy og'irlikni saqlamoq. Yusanso undongil hada. Yusanso undongil hada, aerobika mashqini bajarmoq. Stretchingil hada, stretchingil hada, shug'ullanmoq. Kolgoru sopchi hada, kolgoru sopchi hada, turli xil taomlarni iste'mol qilmoq. Chongyoril yujiyada, chongyoril yujiyada, o'zini ozoda saqlamoq. Hyushigil cheada, hyushigil cheada, dam olmoq. Kibun chonhanil hada, kibun chonhanil hada, kayfiyatni o'zgartirmoq. Kongan komjinil patta, kongan komjinil patta, tibbiy ko'rikdan o'tmoq.
Konganil viyan stretching. Konganil viyan stretching. Sog'lom bo'lish mashqlari. Chongari, chongari, boldir. Uyjaril chapko. Vinchok taril tuyiro podoyo. Uyjaril chapko, vinchok taril tuyiro podoyo. Stulni ushlab, chap oyog'ingizni orqaga cho'zing. Vinchok muripil kokke. Piogo, chonchoni orinchok taril kuburyoyo. Vinchok muripil kokke. Piogo, chonchoni orinchok taril kuburyoyo. Stulni ushlab, chap oyog'ingizni orqaga cho'zing. Hobokchi, hobokchi, oyoq soni. Uyjaril chapko, soso, uyinchok taril sonro chapko, soyo. Uyjaril chapko, soso, uyinchok taril sonro chapko, soyo. Stulni ushlab tik turgan holda, chap oyoqni qo'l bilan ushlab tik turing. Sonro chabil uyinchok taril viro podoyo. Sonro chabin uyinchok taril viro podoyo. Qo'l bilan ushlab turgan chap oyog'ingizni yuqoriga qarab cho'zing. Okay. Okay. Yilka. Orin paril pioso uyinchok okke chogro tolloyo. Orin paril pioso uyinchok okke chogro tolloyo. Ikki qo'lingizni barmoqlarini chirmashtirib qo'llaringizni boshingiz ostiga ko'taring. Wen sonro orinchok palkumchiril chabayo. Wen sonro orinchok palkumchiril chabayo. Tanangizni yon tomonga buking. Yopkuri, yopkuri. Biqin. Yangsonin kakchiril kigo paril mori viro olloyo. Yangsonin kakchiril kigo paril mori viro olloyo. Ikki qo'lingiz barmoqlarini chirmashtirib, qo'llaringizni boshingiz ustiga ko'taring. Muril yopro kuburayo. Momil yopro kuburayo. Tanangizni yon tomonga buking. Pal, qul. Pal, qul. Orin paril kuburayo. Mori tuyro nomgayo. Orin paril kuburayo. Mori tuyro nomgayo. O'ng qo'lingizni boshingizdan orqaga qarab eging. Vin sonro orin paril palkum chiril arero miroyo. Vin sonro orin pare pamgul palkum chiril arero miroyo. Chap qo'lingiz bilan o'ng qo'lingizni tirsagini pastga qarab suring. Mok, mok, bo'yin. Yang sonin kakchiril kyoso, mori tuyiril chabayo. Yang sonin kakchiril koso, mori tuyiril chabayo. Ikki qo'lingizni barmoqlarini chirmashtirib, boshingizni orqasini ushlang. Sangcheril sugiji anko, moriril tangyoyo. Sangcheril sugiji anko, moriril tangyoyo. Taningizni yuqori qismini igmasdan boshingizni torting. Koyong hogaje. Koyong hogaje. Ishlashga ruxsat berish tizimi, EPS. Keling, ishlashga ruxsat berish tizimi bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Che javob, che javob, qayta ishlab chiqarish sanoati. Konsorob, konsorob, qurilish sanoati. Sobisob, sobisob, xizmat ko'rsatish sanoati. Chuksanob, chuksanob, chorvachilik sanoati. Nongob, nongob, qishloq xo'jaligi. Oop, oop, baliqchilik sanoati. Koyong hogaje, koyong hogaje, ishga yollash tizimi. Muneada, muneada, murojaat etmoq, so'ramoq. Hangugo ningryokshixom. Hangugo ningryokshixom, EPS topic. Keling, koreys tili imtihoni bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Shinbunching, shinbunching, shaxsiy guvohnoma. Suhomnyo, suhomnyo, imtihon to'lovi. Suhompyo, suhompyo, imtihon topshiradigan qog'oz. Chopsujing, chopsujing, arizani tasdiqlovchi hujjat.
Çingmyon sajin, çingmyon sajin. Şahsını tasdiqlovchi rasm. Songjokpyo, songjokpyo. O'zlashtirish daftari. Hapyokada, hapyokada. O'tmoq imtihondan. Pulhapyokada. Pulhapyokada. Yiqilmoq imtihondan. Killochogon, killochogon. Ish sharoitlari. Keling, ish sharoitlari bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Killochogon, killochogon ish sharoitlari. Keyak kiygan, keyak kiygan shartnoma muddati. Susib kiygan, susib kiygan sinov muddati. Kunmushigan, kunmushigan ish vaqti. Hyushikshigan, hyushikshigan dam olish vaqti. Ingim, ingim ish haqqi. Chigib il, chigib il maosh oladigan kun. Chigib pangpop, chigib pangpop maosh olish usuli. Ommuneyon, ommuneyon ish tafsiloti, ish ma'nosi. Chegonhada, chegonhada bermoq, taklif bermoq. Pudamada, pudamada yuklamoq. Sukshik, sukshik tunash joyi. Chiyob cholcha, chiyob cholcha ishga olish jarayoni. Myonjobil poda, myonjobil poda suhbatlashmoq, intervyu olmoq. Saobchu, saobchu korxona boshlig'i. Chiyobcha, chiyobcha ishchi. Koyonhada, koyonhada ishga olmoq. Chiyobhada, chiyobhada ishga joylashmoq. Kiyagilhada, kiyagilhada shartnoma tuzmoq. Sainada, somyonhada. Sainada, somyonhada qul qo'ymoq. Kinmuhada, kinmuhada ishlamoq. Kinmuji, kinmuji ish joyi. Objemyong, objemyong korxona nomi. Tejkada, tejkada nafaqaga chiqmoq. Hegohada, hegohada ishdan bo'shatmoq. Ipkuk cholcha, ipkuk cholcha kirish jarayoni. Keling, kirish tartibi bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Bija, sajin. Bija, sajin, viza. Yogvon, yogvon pasport. Yuhyo kigan, yuhyo kigan amal qilish muddati. Palgibil shinchanada, palgibil shinchanada arizani yozmoq. Palgipatta, palgipatta arizani olmoq. Tongyok, tongyok og'zaki tarjima. Ipkukada, ipkukada mamlakatga kirmoq. Ipkuk shimsaril patta, ipkuk shimsaril patta immigratsiya nazoratidan o'tmoq. Ipkugi kimjiteda, ipkugi kimjiteda kirishga rad etilmoq. Chiyob kyougil patta, chiyob kyougil patta malaka oshirmoq. Chakobchange pechi tuyda, chakobchange pechi tuyda ishga joylashmoq. Song familiya, irim ism, kukchok kukchok fuqarolik. Yokon pono, yokon pono pasport raqami. Ipkuk mokchok, ipkuk mokchok mamlakatga kirish maqsadi. Sengnyon vol il, sengnyon vol il tug'ilgan yili, oyi, kuni. Songbyol, songbyol jinsi. Parvoz raqami piengi pyonmyon, piengi pyonmyon parvoz raqami. Bija palheng toshi, bija palheng toshi viza beruvchi shahar. Immigratsion hisobot. Ipkuk shingoso, ipkuk shingoso immigratsion hisobot. Vigugin tingroq, vigugin tingroq chet ellik ID kartasini yaratish. Churipkuk kvalliso, churipkuk kvalliso immigratsiya xizmat ofisi. Vigugin tingroqil hada, vigugin tingroqil hada
chet ellik fuqarosini qayd qilmoq. Savobcha tingroqchim sabon. Savobcha tingroqchim sabon. Tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tish hujjat nusxasi. Susuryo, susuryo tushum to'lovi. Vegugin tingroqchim. Vegugin tingroqchim chet ellik fuqarosining shaxsini tasdiqlovchi ID karta. Ponopyoril popta. Ponopyoril popta raqam olmoq. Chimunil tingroqada. Chimunil tingroqada barmoq izlari orqali ro'yxatdan o'tmoq. Vegugin tingroq shinchongso. Vegugin tingroq shinchongso chet ellikni ro'yxatga olish arizasi. Pom kayib. Pom kayib sug'urta qildirish. Keling sug'urta qildirish bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Sanghe pohom. Sanghe pohom baxtsiz hodisaga qarshi sug'urta. Sanje pohom. Sanje pohom ish vaqtida baxtsiz hodisaga qarshi sug'urta. Pohome kaypada. Pohome kaypada. Pohome kaypada sug'urta qilmoq. Pom ryoril neda. Pom ryoril neda sug'urta to'lovini to'lamoq. Chilpion, chilpion, kasallik, xastalik, og'riq. Sanghe, sanghe, baxtsiz hodisa. Change, change, nogironlik, majruhlik. Samang, samang, o'lim, vafot. Posangil patta, posangil patta, badalni olmoq. Pom gimil, hangib patta. Pom gimil, hangib patta, sug'urta pulini qaytarib olmoq. Mangiga teda, mangiga teda, tugamoq, muddati tugamoq. Somyol teda, somyol teda, bekor qilmoq. Pomgim chongu, pomgim chongu, sug'urta pulini olish uchun ariza berish. Pomil chonguada, pomil chonguada, sug'urtani to'ldirmoq. Chigib shimsaril patta, chigib shimsaril patta, tekshirib ko'rmoq. Pomgimil chigibada. Pomgimil chigibada sug'urta to'lovini to'lamoq. Pomgimil tada. Pomgimil tada sug'urta qilmoq. Chongguso, chongguso to'lov qog'ozi, yongsujin, yongsujin kvitansiya, neyokshi, neyokso, neyokso kasallik daftari, chindanso, chindanso tibbiyot hisobot tashxis. Pyongwon B, Pyongwon B, tibbiy xarajat. Chiryopi, chiryopi. Yoyangpi, yoyangpi, davolanish xarajatlari. Hyuop kibyo, hyuop kibyo, dam olish puli. Change posangim, change posangim, badal puli. Keyingi yangi so'zlar. Kibyo va segim, oylik va soliq. Keling, oylik to'lov ro'yxati bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kibyo myongseso. Kibyo myongseso. Oylik to'lov qog'ozi. Kibyo neyok. Kibyo neyok. Oylik to'lovining tafsiloti. Kibongim. Kibongib. Asosiy to'lov. Shilsu ryongek, shilsu ryongek, shilsu ryongek, aniq to'lov. Segim, segim, soliq. Shikte, shikte, oziq-ovqat uchun to'lovlar. Chongek, chongek, summa, miqdor. Kongjehada, kongjehada, ayirmoq, ajratmoq. Sangyogim, sangyogim. Rag'bat bonus. Tejikkim. Tejikkim. Ishdan ketgandan keyin beriladigan nafaqa puli. Kungmin yongim. Kungmin yongim. Davlat nafaqasi. Yonmal chongsan. Yonmal chongsan. Soliq deklaratsiyasi. Sudan, Sudan,
qo'shimcha ish haqqi. Popjong kullo shigan. Popjong kullo shigan. Qonun tomonidan o'rnatilgan ish soati. Yonjang kullo shigan. Yonjang kullo shigan. Ortiqcha ish soati. Yagan kullo shigan. Yagan kullo shigan. Kechki ish soati. Hyuil kullo shigan. Hyuil kullo shigan. Dam olish soati. Dam olish kundagi soat. Sudangil patta. Sudangil patta. Moddiy pul olmoq. Poham teda. Poham teda. O'z ichiga olmoq. Kibongim. Kibongim. Pyoltoro chigibhada. Pyoltoro chigibhada. Alohida to'lamoq. Kiburada. Kiburada. Oldindan oylikni yarim miqdorini to'lamoq. Avans. Shigib. Shigib. Soatbay ish haqqi. Iltang. Iltang. Kunlik ish haqqi. Chejo imgim. Chejo imgim. Eng kam ish haqqi. Hyuga. Hyuga. Tatil. Hyugaril Shinchanada. Hyugaril Shinchanada. Tatilga ariza yozmoq. Hyugaril neda. Hyugaril neda. Tatilga ruxsatni so'ramoq. Hyugaril patta. Hyugaril patta. Tatilga ruxsat olmoq. Hyugaril sida. Hyugaril sida. Tatilni yozmoq. Yugim hyuil. Yugim hyuil. To'lanadigan ta'til kunlari. Mugib hyuil. Mugib hyuil. To'lanmaydigan ta'til kunlari. Popjong hyuil. Popjong hyuil. Qonuniy ta'til kunlari. Yakjong hyuil. Yakjong hyuil. Shartnomada ko'rsatilgan dam olish kuni. Yoncha hyuga. Yoncha hyuga. Har yillik asosiy ta'til. Chulsan hyuga. Chulsan hyuga. Farzand parvarish ta'tili. Pyonga. Pyonga. Kasallik ta'tili. Pyonga. Pyonga. Kasallik tufayli olingan ta'til. Pyonga sayu. Pyonga sayu. Kasallik sabablari. Pyonga kigan. Pyonga kigan. Kasallik ta'tilining davri. Sosok. Sosok. Mahbuslik, aloqadorlik, bog'liqlik. Chigui. Chigui. Lavozim. Pisan yollakcho. Pisan yollakcho. Favqulod vaqtida aloqaga chiqish raqami. Tongvon chiryoril hada. Tongvon chiryoril hada. Kasalxonadan chiqib davolanmoq. Ibonil hada. Ibonil hada. Kasalxonada davolanmoq. Chote hada. Chote hada. Chote hada erta ishdan bo'shamoq. Kyolginada. Kyolginada ishga chiqmaslik. Mudan kyolgin hada. Mudan kyolgin hada sababsiz ishga chiqmaslik. Keyingi yangi so'zlar. Savobjan pyongyon. Savobjan pyongyon ish joyini o'zgartirish. Kullo kiyagi mallyo teda. Kullo kiyagi mallyo teda. Mehnat shartnomasi tugamoq. Kullo kiyagi heji teda. Kullo kiyagi heji teda. Mehnat shartnomasini bekor qilmoq. Kiyagil kenchinada. Kiyagil kenchinada shartnomasini tiklamoq. Kenchinil kochorada. Kengshinil kochorada shartnomaning yangilanishini rad etmoq. Savobjan pyongyon iyu. Savobjan pyongyon iyu. Ish joyini o'zgartirish sababi. Imgimil cheburada. Imgimil cheburada. Ish haqi to'lovni kechiktirmoq. Hyuobada. Hyuobada. Tashkilotni vaqtincha yopmoq. Pyobada. Pyobada. Korxona
o'z ish faoliyatini tugatmoq. Pogonil hada. Pogonil hada haqorat qilmoq. Pokhengil hada. Pokhengil hada hujum qilmoq, taqdirlamoq. Savobjan Pyongyon Shinchongso. Savobjan Pyongyon Shinchongso ish joyini o'zgartirish arizasi. Savobjan Chuga. Savobjan Chuga qo'shimcha ish joyi. Shaxsiy sabablar tufayli mamlakatni tark etayotganda qanday yo'l tutiladi? Keling, erta vataniga qaytish va vaqtinchalik mamlakatdan chiqish bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chogi kueguk hada. Chogi kueguk hada erta vataniga qaytmoq. Ilshi chulkuk hada. Ilshi chulkuk hada vaqtinchalik mamlakatdan chiqmoq. Cheyib kuk hada qayta mamlakatga kirmoq. Myonje teda ozod qilmoq, xalos qilmoq. Keyin sajon shaxsiy holat. Chiban sajon oilaviy sharoit. Pyonghan kasallik. Pyonchanishida kasal bo'lmoq kattalar uchun. Cheyib kuk hoga shinchonso qayta ro'yxatdan o'tish uchun ariza. Tongeso hogaso rozilik shakli ruxsatnoma. Chulguk yejon shingoso mamlakatdan chiqib ketish uchun ariza. Keyingi so'zlar cheryu kigan yonjan vaqtinchalik yashash vaqtini uzaytirish. Cheryuhada vaqtinchalik yashamoq, tashrif buyurmoq, turmoq, ushlanib qolmoq. Cheryu kigan vaqtinchalik yashash vaqti. Cheryu kanin kigan yashash uchun ruxsat muddati. Pyongyon kanin hessu o'zgartirish mumkin bo'lgan miqdor. Yonjanada uzaytirmoq. Cheryuji ipjing soryu yashash uchun ruxsatnoma, propiska. Keyingisi chajin chulguk kakso ixtiyoriy ravishda jo'nab ketish arizasi. Imdecha kiakso ijara shartnomasi. Shinon pojingso ma'lumotnoma. Cheop haldong kigan yonjan shinchonso ish faoliyatini uzaytirish uchun ariza. Kujik tingrok piljin ish qidirish ma'lumotnomasi. Cheryu chagyok vaqtinchalik yashash ruxsatnomasi. Cheryu chagyok vaqtinchalik yashash ruxsatnomasi. Happop cheryu qonuniy yashash vaqtinchalik. Pulpop cheryu noqonuniy yashash vaqtinchalik. Cheryu chagyok wi haldong noqonuniy faoliyat. Chagyogil puyohada ruxsatnomani bermoq. Chagyogil hektik hada ruxsatnomani olmoq. Chagyogil pyongyon hada ruxsatnomani o'zgartirmoq. Chuban teda deport bo'lmoq. Polgimilneda jarima to'lamoq.
강제 출국을 당하다. 강제 출국을 당하다. 디파르타체도 주라먹. 자진 출국하다. 자진 출국하다. 흐트여리라우시다. 타르키트먹. 킹키마우즈. 산업 안전. 산업 안전. 산업 테크니카 하프스즈리기. 학습 안내. 학습 안내. 다르스닝 막사드. 탈음 막사드. 산업 하프스즈리기는 벨기라르 와 라슴라르는 우르가니시. 이슬랍 치카르시 산업 하프스즈리기 코이다라르는 오즈라시드리시. 양기 수즈 와 이포다라르. 산업 하프스즈리기 벨기라르. 이슬랍 치카르시 보이차 하프스즈리기 코이다라르. 말루마드 와 마다니아드. 카스비 카살리기. 양기 수즈라르. 산업 안전 표지. 산업 안전 표지. 산업 하프스즈릭 벨기라르. 출입 금지. 출입 금지. 크리시 타흘라나드. 포행 금지. 포행 금지. 피오달라르닝 하라켓라니시 타흘라나드. 금연. 금연. 체키시 타흘라나드. 화기 금지. 화기 금지. 올로우 요키시 타흘라나드. 인 화성 물질 경고. 인 화성 물질 경고. 오고흘란트르시 연우찬 모드. 산화성 물질 경고. 산화성 물질 경고. 오고흘란트르시 옥시드 모드. 폭발성 물질 경고. 폭발성 물질 경고. 오고흘란트르시 портлоучи модда. Кыпсондок мулжил кёнго. Кыпсондок мулжил кёнго. Огохлантырыш өткір захарли модда. Токсик модда. Пансасон мулжил кёнго. Пансасон мулжил кёнго. Радиоактив модда. Коап чонги кёнго. 코압 전기 경고. 유코르 보슴리 일렉트르 쿠와트. 메탈린 물질 경고. 메탈린 물질 경고. 오슬립 투르간 나르살라르. 나카물 경고. 나카물 경고. 쿨레이드간 나르살라르. 코온 경고. 코온 경고. 유코르 하로랏. 초온 경고. 초온 경고. 파스트 하로랏. 몸균형 상실 경고. 몸균형 상실 경고. 타나 무어자나트니 유코트시 뭉쿤. 위험 장소 경고. 위험 장소 경고. 오고흘란트르시 하플리 조이. 킹키 양기 수즈라르. 제조업 관련 안전 수칙. 제조업 관련 안전 수칙. 이슬랍 치카르시 보이차 하프스즈리기 코이다라르. 키임 체헤. 키임 체헤. 박스 호디사라르. 티킬립 콜리시. 직선 운동 중인 설비. 직선 운동 중인 설비. 기계 사이의 기임. 기계 사이의 기임. 도그르 치즈그다 하라켓라나디간 우스쿠나 요키 아파랏 오르타스다 티�liб қолиш. 해전 부와 고정 물체 사이의 기임. 해전 부와 고정 물체 사이의 기임. 아일라나디간 қысым ва қаттық нәрсе ортасида тиқилиб қолиш. Ту ҳеҷончаи муллимҷоме киим. Ту ҳеҷончаи муллимҷоме киим. Икки айлана қисмларнинг ортасида тиқилиб қолиш.
Hejonche mit tolgibuye kamgim. Hejonche mit tolgibuye kamgim. Aylana qism va arra tishi qismida tiqilib qolish. Illyok unban chegib chungin mulche kiyim. Illyok unban chegib chungin mulche kiyim. Og'ir yukni ko'tarish yoki surish vaqtida sodir bo'lgan baxtsiz hodisa. Nomojim chehe. Nomojim chehe. Yiqilib tushishdagi baxtsiz hodisalar. Kedan sadari eso nomojim. Kedan sadari eso nomojim. Zina yoki narvondan yiqilib tushish. Padageso mikrojim. Padage tolchulmul. Tinge kollyo nomojim. Padageso mikrojim. Padage tolchulmul tinge kollyo nomojim. Pol üstüde sırpanıp ketiş, polda turgan narsa tüfeyli yıkılıp tüşüş. Unsong sudan. Solbieso nomojim. Unsong sudan. Solbieso nomojim. Yük taşış maşinası yoki asbob uskunalar üstüden yıkılıp tüşüş. Mulche nomojim. Mulche nomojim. Yükünün tüşüp geçişi. Pudichim che. Pudichim che. Urulup geçişdagi baxtsiz hodisalar. Sarame viyan pudichim. Sarame viyan pudichim. Bir-biriga urulup geçişi. Kosok. Hejonche tinge pudichim. Kosok. Hejonche tinge pudichim. Yuqori tezlikda aylanadigan qismga urulup ketish. Padag eso kurinin mulcheye pudichim. Padag eso kurinin mulcheye pudichim. Yerda aylanadigan buyumga urulup ketish. Hindillinin mulcheye pudichim. Hindillinin mulcheye pudichim. Harakatlanayotgan buyumga urulup ketish. Majimche. Majimche. Urib olishdagi baxtsiz hodisalar. Chunyangmul unban shi majim. Chunyangmul unban shi majim. Og'ir yuklarni tashish vaqtida urib olish. Yongsakki sonban winshimgi kagongmure majim. Yongsakki sonban winshimki kagongmure majim. Silliqlash uskunasi, tokirlik dastgohi, markazdan qochirma, qochiradigan uskunalar bilan ishlayotgan vaqtda baxtsiz hodisa. Niyabil pannin yongi pupume majim. Niyabil pannin yongi pupume majim. Ichki bosim tufayli uchib ketadigan qismlarga urilish. Poguantuin pupume majim. Poguantuin pupume majim. Saqlanayotgan buyumlar zarbasi tufayli baxtsiz hodisa. Kitache. Kitache. Boshqa baxtsiz hodisalar. Koon koab mure pisan. Koon koab muri pisan. Yuqori harorat, yuqori bosim tufayli suv otilishi. Kyoryu ak. Yongjob chagob chung kamjon. Kyoryu ak. Yongjob. Kyoryu ak yongjob chagob chung kamjon. Elektr payvandlash paytida tok urishi.
지붕 수리 중 떨어짐. 지붕 수리 중 떨어짐. 덤을 담을라시 왁트다 이끌립 투슈. 저장 탱크 주유 중 화재. 저장 탱크 주유 중 화재. 사클라시 이드시다 요끌고 고여였간 왁트다 연근 서들 부르시. 에어조키에 화상. 에어조키에 화상. 하오늠차는 연시. 연료통 절단 중 폭발. 연료통 절단 중 폭발. 요끌고 이드시니 계속했간 패트다기 포틀라시 서들 부르시. 불규칙 영원 활용표. 나토르 필러 자드와르. 폰역 타르지마스 필 폰역 타르지마 미니다 스미니다 쿠시시 포마스 아요 오요 쿠시 포마스 오트간 자몬 아소요 오소요 쿠시 포마스 불립 클립 비입 쿠심차스 고 고 미니카 미니카 니카 사바블리 쿠심차스 마살란 아프다 아프다 배톱 볼먹 아픕니다 아픕니다 아파요 아팠어요 아프고 아프니까 이쁘다 이쁩니다 이뻐요 이뻤어요 이쁘고 이쁘니까 바쁘다 바쁘다 바쁩니다 바쁩니다 바빠요, 바빠요, 바빴어요, 바빴어요, 바쁘고, 바쁘고, 바쁘니까, 바쁘니까, 슬프다, 감긴, 가이고리, 슬픕니다, 슬픕니다, 슬퍼요, 슬퍼요, 슬펐어요, 슬펐어요, 슬프고, 슬프고, 슬프니까, 슬프니까, 커프다 어찌할모 커프다 커프입니다 커프입니다 커파요 커파요 커팠어요 커팠어요 커프고 커프고 커프니까 커프니까 크다 크다 발란트 큽니다 커요 컸어요 크고 크니까 쓰다 쓰다 타클 씁니다 씁니다 써요 써요 썼어요 썼어요 쓰고 쓰고 쓰니까 쓰니까 나쁘다 염원 나쁩니다 나쁩니다 나빠요 나빠요 나빴어요, 나빴어요, 나쁘고, 나쁘고, 나쁘니까, 나쁘니까, 기쁘다, 기쁘다, 홀산트, 기쁩니다, 기쁩니다, 기뻐요, 기뻐요, 기뻤어요, 기뻤어요, 기쁘고, 기쁘고, 기쁘니까, 기쁘니까, 잠그다, 잠그다, 굴플라먹. 잠깁니다, 잠깁니다, 잠가요, 잠가요, 잠갔어요, 잠갔어요, 잠그고, 잠그고, 잠그니까, 잠그니까, 쓰다, 요즈먹. 씁니다, 씁니다. 써요, 써요, 썼어요, 썼어요, 쓰고, 쓰고, 쓰니까, 쓰니까, 크다, 크다, 우칠모, 큽니다, 큽니다, 커요, 커요, 컸어요,
컸어요. 그거. 그니까. 리일, 일, 불규칙. 리일 블란 투게이디간 노토르 필랄. 살다, 야샤먹. 삽니다. 살아요. 살고. 사니까. 사세요. 팔다, 솥먹. 팝니다. 팔아요. 팔고. 파니까. 파세요. 어그르다그 으세요. 클링 바자링. 딥 코실라드 필 우자기게. 만들다. 타요르라먹. 만듭니다. 타요르레이만. 타요르라이스즈. 만들어요. 니다 포마스. 아요, 오요 포마스. 만들어요. 만들고. 바자릅. 클럽. 타요르랍. 만드니까. 니까. 부. 클리아는 사바플리. 만드니까. 타요르라간 리게 사바플리. 만드니까. 타요르라간 사바플리. 만드세요. 타요르링. 열다. 오치먹. 엽니다. 열어요. 열고. 여니까. 여세요. 놀다. 우이나먹. 놉니다. 놀아요. 놀고. 노니까. 노세요. 알다. 빌먹. 압니다. 알아요. 알고. 아니까. 아세요. 울다. 이글라먹. 울다. 웁니다. 울어요. 울고. 우니까. 우세요. 걸다. 테르먹. 겁니다. 걸어요. 걸고. 거니까. 거세요. 졸다. 무드라먹. 접니다. 졸아요. 졸고. 저니까. 저세요. 쓸다. 수프먹. 쓸다. 씁니다. 쓸어요. 쓸고. 쓰니까. 쓰세요. 불다. 이치먹. 풉니다. 불어요. 불고. 푸니까. 푸세요. 놀다. 여이모, 놉니다. 놀어요. 놀고. 노니까. 너세요. 길다, 우즌. 깁니다. 길어요. 길고. 기니까. 멀다, 우즉. 멉니다. 멀어요. 멀고. 모니까. 달다, 싫은. 탑니다. 달아요. 달고. 다니까. 덥다, 으쓱. 덥습니다. 더워요. 덥고. 더우면 더울 거예요. 길링 베르갈릭트 타르지마 클라무스. 덥다, 으쓱. 덥습니다.
topsimnida issiq, tovoyo, tovoyo issiq, topko, topko issiq bo'lib, tovmyon, tovmyon issa, tovulkoeyo, tovulkoeyo isiydi. Chipta, chipta sovuq, chipsimnida sovuq, chuvoyo, chuvoyo sovuq, chipko, chipko sovuq bo'lib, chuvmyon, chuvmyon sovusa, chuvulkoeyo, chuvulkoeyo soviydi. Shipta, shipta oson, shipsimnida, shipsimnida oson, shiyoyo, shiyoyo oson, shipko, shipko oson bo'lib, shiymyon, shiymyon oson bo'lsa, shuyulkoeyo, shuyulkoeyo oson bo'ladi. Oryopta, oryopta qiyin, oryopsimnida, oryopsimnida oryovoyo, oryovoyo oryopko, oryopko oryovmyon, oryovmyon oryovulkoeyo, oryovulkoeyo mepta, mepta achiq, mepsimnida, mepsimnida mevoyo, mevoyo mepko, mepko meumyon, meumyon meulkoeyo, meulkoeyo shingopta, shingopta chuchuk, tamsiz 싱겁습니다, 싱겁습니다. 싱거워요, 싱거워요. 싱겁고, 싱겁고. 싱거우면, 싱거우면. 싱거울 거예요, 싱거울 거예요. 가볍다, 가볍다. 인길, 가볍습니다, 가볍습니다. 가벼워요, 가벼워요. 가볍고, 가볍고, 가벼우면, 가벼우면, 가벼울 거예요, 가벼울 거예요. 무겁다, 무겁다, 어글, 무겁습니다, 무겁습니다, 무거워요, 무거워요, 무겁고, 무겁고, 무거우면, 무거우면, 무거울 거예요, 무거울 거예요. 뜨겁다, 뜨겁다, 에스카이너, 뜨겁습니다. 뜨겁습니다. 뜨거워요, 뜨거워요. 뜨겁고, 뜨겁고. 뜨거우면, 뜨거우면. 뜨거울 거예요, 뜨거울 거예요. 차갑다, 차갑다, 서욱. 차갑습니다, 차갑습니다. 차가워요, 차가워요. 차갑고, 차갑고. 차가우면, 차가우면. 차가울 거예요, 차가울 거예요. 더럽다, 더럽다, 글, 더자이마스, 더럽습니다, 더럽습니다. 더러워요, 더러워요. 더럽고, 더럽고. 더러우면, 더러우면. 더러울 거예요, 더러울 거예요. 어지럽다, 어지럽다. 아일라먹, 머샤일라먹. 어지럽습니다, 어지럽습니다. 어지러워요, 어지러워요. 어지럽고, 어지럽고. 어지러우면, 어지러우면. 어지러울 거예요, 어지러울 거예요. 시끄럽다, 시끄럽다. 쇼끈, 쓸쇼끈, 미저클모. 시끄럽습니다, 시끄럽습니다. 시끄러워요, 시끄러워요. 시끄럽고, 시끄럽고. 시끄러우면, 시끄러우면. 시끄러울 거예요, 시끄러울 거예요. 위롭다, 위롭다. 열긋, 약갸. 위롭습니다, 위롭습니다. 위로워요, 위로워요. 위롭고, 위롭고. 위로우면, 위로우면. 위로울 거예요, 위로울 거예요. 고맙다, 고맙다. 민낫더치릭 빌드르모. 고맙습니다, 고맙습니다. 고마워요, 고마워요. 고맙고, 고맙고. 고마우면, 고마우면. 고마울 거예요, 고마울 거예요. 가깝다, 가깝다. 약은, 가깝습니다, 가깝습니다. 가까워요, 가까워요. 가깝고, 가깝고. 가까우면, 가까우면. 가까울 거예요, 가까울 거예요. 즐겁다, 즐겁다.
quvnoq, chilgopsimnida, chilgopsimnida, chilgovoyo, chilgovoyo, chilgopko, chilgopko, chilgovumyon, chilgovumyon, chilgovul goyeyo, chilgovul goyeyo, musopda, musopda, qo'rqinchli, musopsimnida, musopsimnida, musovoyo, musovoyo, musopko, musopko, musovumyon, musovumyon, musovul goyeyo, musovul goyeyo, arimdapda, arimdapda, chiroyli, arimdapsimnida, arimdapsimnida, arimdavoyo, arimdavoyo, arimdapko, arimdapko, arimdavumyon, arimdavumyon, arimdavul goyeyo, arimdavul goyeyo, kripta, kripta, sog'inmo, kripsimnida, kripsimnida, kriwoyo, kriwoyo, kripko, kripko, kriwumyon, kriwumyon, kriwul goyeyo, kriwul goyeyo, kupta, kupta, olovda pishirmo, kupsimnida, kupsimnida, kuwoyo, kuwoyo, kupko, kupko, kuwumyon, kuwumyon, kuwul goyeyo, kuwul goyeyo, chupta, chupta, yig'moq, termoq, chupsimnida, chupsimnida, chuwoyo, chuwoyo, chupko, chupko, chuwumyon, chuwumyon, chuwul goyeyo, chuwul goyeyo, topta, topta, yordam bermoq, ko'maklashmoq, topsimnida, topsimnida, toayo, toayo, topko, topko, toumyon, toumyon, toul goyeyo, toul goyeyo, ipda, kiymoq, ipsimnida, ipsimnida, iboyo, iboyo, ipko, ipko, ibimyon, ibimyon, ibil goyeyo, ibil goyeyo, chupda, torzij, chopsimnida, chopda, chopsimnida, chopsimnida, chobayo, chobayo, chopko, chopko, chobimyon, chobimyon, chobil goyeyo, chobil goyeyo, digit, t harfi bilan tugaydigan noto'g'ri fe'llar. Fe'l uzagi, tarjimasi, minida yoki simnida qo'shilish formasi, a, oyo, ayo yoki oyo qisqartirish qo'shiladigan formasi, go, b, i, b qo'shimchasi, masalan, borib, kelib, qilib, nika, nika, ligi sababli, ligi sababli, nika, ilkoeyo, ilkoeyo, bo'ladi, qiladi, kelajak, zamon fe'li. Kotta, kotta, piyoda yurmoq. Kotsimnida, kotsimnida, piyoda yuraman. Koroyo, koroyo, yuraman. A, oyo, qisqartirish formasi. Kotsimnida, koroyo. Kotko, kotko, yurib, piyoda yurib. Korinika, korinika, piyoda yurganligim sababli. Korl koeyo, korl koeyo, piyoda yurmoqchiman. Titta, titta, eshitmoq. Titsimnida, titsimnida, tiroyo, tiroyo, tikko, tikko, tirinika, tirinika, tiril koeyo, tiril koeyo, mutta, mutta, suramoq. Mutsimnida, mutsimnida, muroyo, muroyo, mukko, mukko, murinika, murinika, muril koeyo, muril koeyo, shitta, shitta, yuklamo, shitsimnida, shitsimnida, shiroyo, shiroyo, shikko, shikko, shirinika, shirinika, shiril koeyo, shiril koeyo, ketatta, ketatta, tushunmo, tushunib, yitmo, ketatsimnida, ketatsimnida, ketarayo, ketarayo, ketakko, ketakko, kidarinika, kedarinika, kedarul goyeyo, kedarul goyeyo, tatta, tatta, yopmoq, tatsimnida, tatsimnida, tadayo, tadayo,
타코, 타코. 다드니까, 다드니까. 다들 거예요, 다들 거예요. 받다, 받다, 얼마? 받습니다, 받습니다. 받아요, 받아요. 받고, 받고. 받으니까, 받으니까. 받을 거예요, 받을 거예요. 믿다, 믿다, 시원먹. 믿습니다, 믿습니다. 믿어요, 믿어요. 믿고, 믿고. 믿으니까, 믿으니까. 믿을 거예요, 믿을 거예요. 묻다, 묻다. 구멍 다시라먹, 믿기먹. 묻습니다, 묻습니다. 묻어요, 묻어요. 묻고, 묻고. 묻으니까, 묻으니까. 묻을 거예요, 묻을 거예요. 묻고. 르, 멜란투게 드기한 노토르, 필랄. 바르다, 바르다, 티스. 바릅니다, 바릅니다. 발라요, 발라요. 빠르고, 빠르고. 빠르니까, 빠르니까. 빠를 거예요, 빠를 거예요. 누르다, 누르다, 보스먹. 누릅니다, 누릅니다. 눌러요, 눌러요. 누르고, 누르고. 누르니까, 누르니까. 누를 거예요, 누를 거예요. 부르다, 부르다, 귀라먹. 부릅니다, 부릅니다. 불러요, 불러요. 부르고, 부르고. 귀랍, 마살람. 부르니까, 부르니까. 귀라게 알리게, 사바플리. 부를 거예요, 부를 거예요. 귀레이드. 오르다, 오르다. 이르타, 바르박. 오릅니다, 오릅니다. 올라요, 올라요. 오르고, 오르고. 오르니까, 오르니까. 오를 거예요, 오를 거예요. 자르다, 자르다, 키스먹. 자릅니다, 자릅니다. 잘라요, 잘라요. 자르고, 자르고. 자르니까, 자르니까. 자를 거예요, 자를 거예요. 서투르다, 서투르다. 다지바스 불모. 서투릅니다, 서투릅니다. 서툴러요, 서툴러요. 서투르고, 서투르고. 서투르니까, 서투르니까. 서투를 거예요, 서투를 거예요. 다르다, 다르다. 하흘. 다릅니다, 다릅니다. 달라요, 달라요. 다르고, 다르고. 다르니까, 다르니까. 다를 거예요, 다를 거예요. 마르다, 마르다. 구르머, 구르킷머. 마릅니다, 마릅니다. 말라요, 말라요. 마르고, 마르고. 마르니까, 마르니까. 마를 거예요, 마를 거예요. 들르다, 들르다. 그르먹 율율하게 그릅치먹. 들릅니다, 들릅니다. 들러요, 들러요. 들르고, 들르고. 들르니까, 들르니까. 들를 거예요, 들를 거예요. 모르다, 모르다, 빌마슬릭. 모릅니다, 모릅니다. 몰라요, 몰라요. 모르고, 모르고. 모르니까, 모르니까. 모를 거예요, 모를 거예요. 고르다, 고르다, 달라먹. 걸읍니다, 걸읍니다. 골라요, 골라요. 고르고, 고르고. 걸으니까, 걸으니까. 걸을 거예요, 걸을 거예요. 나르다, 나르다. 다시 붙먹, 얼어 붙을먹, 얼어 붙먹. 나릅니다, 나릅니다. 날라요, 날라요. 나르고, 나르고. 나르니까, 나르니까. 나를 거예요, 나를 거예요. 시옷, 스. 스블란 두개 두개한 노토르 필랄. 낫다, 받침다, 더 우클라드. 낫다, 낫다. 낫습니다, 낫습니다, 우클라드. 낫습니다, 두잘먹, 약실라먹. 낫습니다. 나요, 나요. 낫고, 낫고. 낫니까, 낫니까.
나을 거예요. 나을 거예요. 짓다, 짓다, 글먹, 굴먹. 짓습니다, 짓습니다. 지어요, 지어요. 짓고, 짓고. 지니까, 지니까. 지을 거예요, 지을 거예요. 집을 질 거예요. 고라마. 붓다, 붓다, 시먹. 붓습니다, 붓습니다. 부어요, 부어요. 붓고, 붓고. 부으니까, 부으니까. 부을 거예요, 부을 거예요. 있다, 있다, 블라시드르모. 있습니다, 있습니다. 이어요, 이어요. 있고, 있고. 이니까, 이니까. 이을 거예요, 이을 거예요. 씻다, 씻다, 유먹. 씻습니다, 씻습니다. 씻어요, 씻어요. 씻고, 씻고. 씻으니까, 씻으니까. 씻을 거예요, 씻을 거예요. 벗다, 벗다, 이치먹. 벗습니다, 벗습니다. 벗어요, 벗어요. 벗고, 벗고. 벗으니까, 벗으니까. 벗을 거예요, 벗을 거예요. 머리를 빗다, 머리를 빗다. 소신을 달아모. 빗습니다, 빗습니다. 빗어요, 빗어요. 빗고, 빗고. 빗으니까, 빗으니까. 빗을 거예요, 빗을 거예요. 히잇, 불규칙, 히잇. 흐, 블란 두 개의 두개한 노토르 필랄. 팔았다, 팔았다, 쿠크랭. 팔았습니다, 팔았습니다. 팔아요, 팔아요. 팔았고, 팔았고. 팔아니까, 팔아니까. 팔할 거예요, 팔할 거예요. 하얗다, 하얗다, 오크랭. 하얗습니다, 하얗습니다. 하예요, 하예요. 하얗고, 하얗고. 하얗니까, 하얗니까. 하얄 거예요, 하얄 거예요. 밝았다, 밝았다, 그슬랭. 밝았습니다, 밝았습니다. 밝게요, 밝게요. 밝았고, 밝았고. 밝으니까, 밝으니까. 밝을 거예요, 밝을 거예요. 놀았다, 놀았다, 사르그랭. 놀았습니다, 놀았습니다. 노래요, 노래요. 놀았고, 놀았고. 놀아니까, 놀아니까. 놀할 거예요, 놀할 거예요. 감았다, 감았다, 거라랭. 감았습니다, 감았습니다. 감해요, 감해요. 감았고, 감았고. 감하니까, 감하니까. 감할 거예요, 감할 거예요. 그렇다, 그렇다, 쉰데. 그렇습니다, 그렇습니다. 그래요, 그래요. 그렇고, 그렇고. 그러니까, 그러니까. 그럴 거예요, 그럴 거예요. 어떻다, 간대. 어떻습니까, 어떻습니까. 어때요, 어때요. 어떻고, 어떻고. 졌다, 약스. 졌습니다, 졌습니다. 좋아요, 좋아요. 졌고, 졌고. 좋으니까, 좋으니까. 약스 리그사바블리. 좋을 거예요, 좋을 거예요. 약스 불라드. 넣다, 넣다, 구이먹. 넣습니다, 넣습니다. 넣어요, 넣어요. 넣고, 넣고. 넣으니까, 넣으니까. 넣을 거예요, 넣을 거예요.